Assalomu alaykum, Nurumid Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Odamiylik erur nedir? Unutmagin bil doimo. Yaratganning bandasiga yaxshiliklar qil doimo. Bo'lolmaydi madadkoring mol davlat pul doimo. Kimlar kelib, kimlar ketdi, ko'zingni och, ortingga boq. Bo'lsin doim qalbing toza, nafrat o'tin joylamagin. G'anim bo'lma do'stlaringga, yo'llarini poylamagin. Lahzali mehmondirsan, ming bor kibr aylamagin. Kimlar kelib, kimlar ketdi, ko'zingni och, ortingga boq. Yaxshilik qil har bandaga, ko'zlaridan nam qolmasin. Sendan ozor topib ular dillarida g'am qolmasin. Ezgu ish qil Nur Muhammad, sendan yomon nom qolmasin. Kimlar kelib, kimlar ketdi, ko'zingni och, ortingga boq. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.